Isroil ikki o'rtadagi urush o'tgan oyda kuchaygandan beri Livan poytaxti Beyrutga o'zining eng halokatli zarbasini bergan. 10-oktyabr kechasi Isroil Beyrut qoq markazidagi turar joylarini biror ogohlantirishsiz ikki bor nishonga olgan. Livan rasmiylari hujum oqibatida 20 dan ziyod inson halok bo'lgani, 100 dan ortiq odam jarohat olganini ma'lum qilgan. Isroilning nishoni Hizbullohning yuqori rutbali a'zosi Vafiq Safo bo'lgani aytilmoqda. Manbalarning xabar berishicha, Safo hujumdan omon qolgan. Kuzatuvchilar Isroil odatda bunday zarbalar oldidan tinch aholini xavfsiz joyga ketishdan ogohlantirishi hamda 2006-yildagi Hizbulloh bilan urushda Beyrut markazini nishonga olmaganini tilga olgan. Vaziyat taranglashgan bir paytda Livan hukumati mamlakat tashqi ishlar vazirligiga Birlashgan Millatlar tashkilotining xavfsizlik kengashida zudlikda va to'liq otashkesim o'rnatish bo'yicha ovoz berishni chaqirish topshirig'ini yuklagan. Shuningdek, Livan bosh vaziri Najib Mikati hukumat BMTning Isroil va Hizbulloh o'rtasidagi 2006-yilda yuzaga kelgan urushga nuqta qo'ygan rezolyutsiyasini hayotga tatbiq qilish hamda Livan armiyasini janubiy chegara bo'ylab joylashtirib chiqishga tayyor ekanini ma'lum qilgan. Mikati Hizbulloh ham tinchlik rezolyutsiyasiga amal qilishga rozi ekanini bildirgan. BMTning 2006-yilda qabul qilingan bu rezolyutsiyasi Isroil va Livan o'rtasida qariyb 20 yil davom etgan nisbatan tinch davrning sababchisi ko'riladi. Hamda ayni rezolyutsiya bandlari asosida Birlashgan Millatlar tashkilotining 10 mingdan ziyod tinchlikparvar kuchlari Livan janubida hanuz xizmat o'tamoqda. Biroq Isroil ayni damda diplomatik yechimlarga rozi emasdek ko'rinmoqda. Uning harbiylari hatto BMT tinchlikparvar kuchlari pozitsiyalarini ham o'qqa tutgani, oqibatda 300 nafar harbiy xizmatchi xavfsiz joyga ko'chirilgani xabar berilgan. Eng halokatli deya ta'riflangan 10-oktyabr kuni Beyrutga berilgan zarba Isroil Livan janubida quruqlikdagi amaliyotini kengaytirayotgan va 1-oktyabrdagi raketalar hujumi uchun Eronga beriladigan javob kutilmagan hamda halokatli bo'lishini ta'kidlagan bir paytga to'g'ri kelgan. 9-oktyabr kuni AQSh prezidenti Jo Bayden va Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu telefon orqali so'zlashgan hamda Hizbullohning asosiy homiysi bo'lmish Eronga nisbatan javob zarbasi masalasini muhokama qilgan edi. So'zlashuvdan ko'p o'tmay Isroil mudofa vaziri Yoav Galant Eronga javob kutilmagan va halokatli bo'lishini ta'kidlagandi. Butun dunyo Isroilning Eronga javobi qanday bo'lishini kutayotgan va yaqin sharqda urush olovi yanada kuchayishidan xavotir ortayotgan bir paytda prezident Vladimir Putin Turkmanistonda Eron prezidenti Masud Pezeshkiyon bilan uchrashgan. Uchrashuvda Putin xalqaro maydonda sodir bo'layotgan voqealar bo'yicha ikki davlatning pozitsiyasi bir-birinikiga juda yaqinligi haqida gapirgan. Bundan avval Kreml Pezeshkiyon saylovda g'alaba qozonganidan beri ilk bor yuzma-yuz ko'rishib turgan ikki prezident o'rtasida yaqin sharqdagi vaziyat masalasi albatta muhokama qilinishini xabar qilgandi.